Katakdan chiqmay yoz, katakdan. Chiqqan yo'q-ku. Katakni ichiga harflarni qisib yoz. Sinif bo'lmaydi, sinf bo'ladi, to'g'rilab yoz. Ruchkani tishlama, g'ajima shuni, kuchuk. Daftaringga nima ichsan? Olib kel qo'lingni. Olib kel. Qo'y. Qo'y. Yum, yum. Shuni tiqib yuboraman og'zingga, yum. Ey, tandirni yoq, non yopaman. Bo'ldi, men yoqaman. Men yoqaman. Zo'rg'a olibdi. Rezinka yoqdingmi? Bo'lmasa yonmaydi-da, ona. Ha, o'la tentak, nonga hidi o'tiradi-ku. Yoqolmasa yoqolmayman de. Yoqolmayman. Yoqasan. Bu yoqqa kel. Yoqasan hozir shuni. Esmeralda en tus ojos. Sonlar darsing qilganmisanlar? Ha, qilganmiz. Tur, mollarga qara. Shamollaysan, kuchuk. O, sovuq emas, iliqroqday bu. Agar kechqurun oyog'im og'ir desalaring, urib o'ldiraman. San ham yirtilganmi, aka? Ha, ketdik, onamlarga aytamiz, yangi olib beradilar. Давай. Ona, patinkam yirtilib, yangisini olib bering. Olganimizga bir oy bo'lgani yo'q. Shuni ham darrov yedingmi? Yemita. Yo, maniki original, buniki aytib yetilgan. Original olib bermagansiz manga. Bu yirtilmasdi shu. Nima qilish? Pomidor qoqilari piyosetkaga solib, chetga olib chiqib qo'ylaring. Bo'ldi, xo'p. Yema, orqamda ham ko'zim bor. Baxki mana tapilar chiroyli qilib terib qo'ymaydiga. E, man qo'lim sasiydi. Ha. O'chir. Chiroyli qilib ter. Latofatli bo'ldi mana. Mishig'ingni oqizmay ekan. Narvonni ko'tarib nariyoqqa borib qo'y. E, ko'tara olmayman, og'ir bu. Xola, oyimlar bozorga ketdilar, shunga kechgacha sizlarnikida turib turar ekanman. Aylanib ketay, qizim. O'zim kelin qilaman, siz aylanay. Marg'ibani qizi supurgini olib keldi topib. Xo'p. A, supurgimni olib kelim. Men qidirsam supurgi yeri tagidan bo'lsam topilmaydi, a? Onam, man uylansam, Xonsaroydan uy olib, hammalaringizni olib ketaman o'sha yoqqa. Ha. Man karatega boraman. Mana bu menga bo'ladi. Hozir beraman. A, bu sanga, man buni teshib beraymi? Sipama. Qarama, bu og'ir ekan, bunisini ber. Man Ey, qani san.